Alfa savdo markazimizda birinchi qavatda uchinchi do'konda bilasizlarmi nima sotiladi? Kelinlarimiz uchun sarpani ansambl degan narsa chiqqan hozir. To'liq o'sha sarpa kiyimlar, to'nlari, do'ppilari, tilla qoshlari, hammasi, xullas, sarpa qilayotganlar kelsanglar, общий komplektda mashina qilib tayyor bo'lib kelinlikka tayyor bo'lib chiqib ketasizlar. Hammanglarni taklif qilamiz. Hozir bitta обзор qilib beramiz sizlar uchun. Voy, qo'l ishlarini qarang. Bu jil rostdan mehnatda, buni tushungan tushunadi, lekin ana yerunda narsa emasda. Bu ranglari chiqyapti, buni har xil ranglarni dot terib qo'ysangiz bo'lar ekanda. Buni o'zini mehnatini qarang. Yaqinroqdan oling, kamerani yaqinroqdan oling. Judayam chiroyli вообще. Bunaqa narx-navo, bunaqa выбор, bunaqa assortiment hech qayerda yo'q. Hatto bilaman, kelayotgan mijozlar aynan Lolapan do'konlarini so'rab, души bir mazza qilib kelishyapti. Hammanglarni kutamiz. Tez kelinglar, xarid qilinglar. Pastga nomerlarni qoldiramiz. Albatta shoshilib murojaat qilib kelishinglar mumkin. Kelinglar.